Maktabga bir kun bormay qolsam, doim men kutgan narsa bo'lib o'tib ketib qolardi. Shuni ertalabda kirardim, ertasi kuni. Bilasan, kecha nima bo'ldi? Nima bo'ldi desa, aytmay qo'yaylik, qo'y, siqilib qolasan dedi. Nima bo'ldi desa, kecha bufetlar tekinga ovqat tarqatdi. Hamma narsani tekinga berishdi. Kirib xohlaganinglarni olinglar deyishdi. Nazorat ishidan 5 qo'ydi ustoz, 5. Bilasanmi? Nimaga qo'ydi bilasanmi? Просто bizni yaxshi ko'rib ketgani uchun hech kimdan test olmasdan 5 qo'yib yubordi. Eng qizig'i, jismoniy tarbiyada bilasanmi? Ronaldo bilan Zidan keldi kecha. Zidan чисто trenerlik qilib turdi, Ronaldo biz bilan birga o'ynadi. Bitta butsasini подарка ham qildi. Tadbir bo'ldi undan keyin. Ishonmaysan, tadbir bo'ldi. Tadbirda 50 Cent bilan Timati chiqdi. Hayron qolasan. Oxirida Jeki Chan chiqib seni so'radi. I, nima meni so'raydi? Senga atab qo'ygan sovg'asi bor ekan, mayli endi og'rib qolibdi, bugun kelmabdi deb ketdi. Ikkinchi soatdan javob beraverdi uyga deydi-yu.